Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuimiz kartoshkani ahamiyati, biologiya sinovlari va yetishtirish texnologiyasi deb nomlanadi. Bugungi reja bo'yicha 4 qismdan iborat: kartoshkani xalq xo'jaligida ahamiyati, botanik ta'rifi va biologik xususiyatlari, kartoshka navlari, ertaki va kechki kartoshka yetishtirish texnologiyasi xususiyatlarini o'rganib chiqamiz. Kartoshkani qanday ahamiyati bor? Kartoshka oziq-ovqat, yem-xashak va texnik ahamiyatga ega universal ekindir. U dunyo dehqonchiligida maydoni bo'yicha bug'doy, sholi, makkajo'xori keyingi o'rinda, ahamiyati jihatdan esa ikkinchi o'rinda turadi. Shuning uchun haqli ravishda ikkinchi non deb ataladi. Tuganagi biokimyoviy tarkibi bo'yicha 75% suv, 25% quruq moddalardan iborat. Kartoshka qayta ishlash sanoatida o'ziga xos o'ringa ega, chunki tarkibida 17.6% gacha kraxmal bo'lgan 1 tonna kartoshka tuganagidan 112 litr spirt yoki 170 kg kraxmal va boshqa ko'plab mahsulotlar olish mumkin. Kartoshkadan olinadigan spirt tibbiyotda, kraxmal esa qog'oz, to'qimachilik, oziq-ovqat sanoatida qo'llaniladi. Kartoshkaning vatani Janubiy Amerika, Peru, Chili, Chiloe orollari va boshqalar hisoblanadi. Chunki And tog'lari va Tinch okeani sohillarida bu ekinning hozir ham ko'plab yovvoyi turlari o'sadi. Kartoshkaning tarqalishi Garbatenko ta'kidlashicha, hozirgi vaqtda kartoshkaning 211 ta turi ma'lum. Amerikadan kartoshka 16. asr o'rtalarida Ispaniyaga keltirilgan, undan Yevropaga va boshqa mamlakatlarga, Italiya, Fransiya, Gollandiya kabilarga tarqalgan. Rossiyaga kartoshkaning keltirilishi Pyotr nomi bilan bog'liq bo'lib, 17. asr oxirida Gollandiyaning Kamchatka, Alyaskaga olib kelingan. O'zbekistonga kartoshka 1855-1856 yillarda Mulla G'ubay boshchiligida bir guruh qochoq tatarlar G'arbiy Sibirdan Toshkent viloyatining Nog'oy qo'rg'on dahasiga kelganlarida o'zi bilan birga kartoshka olib kelishgan. Va shu tariqa kartoshka O'zbekistonda yetishtirila boshlagan. Kartoshkani umumiy ko'rinishi, demak, poya va barglardan iborat hamda yerdan pastki qismi, yerda joylashgan qismi, demak, ildizlardan hamda yer osti shoxlar, stalonlardan hamda tugallaklardan iborat bo'ladi. O'zbekiston Respublikasida 2012-2018 yillarda, demak, bu yerda diagrammada hosildorligi ko'rsatilgan. Shuni ta'kidlash mumkinki, ekin maydoni uncha ko'paymasa ham hosildorlik oshib bormoqda yildan yilga. Nimani evaziga? Texnologiyaning takomillashishi hamda bizani iqlim sharoitiga moslashgan navlarni qo'llash evaziga. Viloyatlar kesimida ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak, eng katta ulush yetishtirilayotgan kartoshka vaznida Samarqand, Toshkent viloyatlariga, Farg'ona viloyatlariga to'g'ri keladi. Bu slaydda, demak, kartoshkani tugunaklarini ekishga tayyorlangan urug'lik kartoshkani tugunaklari ko'rsatilgan. Keyingi navbatdagi slaydimizda kartoshkani unib chiqqan maysalari, unga agrotexnika berish, ekish sxemasi va qator orasiga ishlov berilishi ko'rsatilgan. Kartoshka rivojlanish jarayonida shartli ravishda 3 davrga bo'lish mumkin. Unib chiqishdan gullashgacha bo'lgan davr birinchi davr hisoblanadi. Ikkinchi davr gullashdan palak sarg'ayishigacha bo'lgan davr hamda uchinchi davr palak sarg'ayishidan uning tabiiy qurishi, tuganak pishishigacha bo'lgan davr hisoblanadi. Kartoshkani tashqi muhit omillariga munosabati quyidagilardan iborat: bu 5-6 darajadan yuqori bo'lganda, demak, tuganaklar ko'karib chiqadi. Ko'karish jarayoni va chiqqan o'simliklarni tez ildiz hosil qilishi uchun harorat 7 darajadan kam bo'lmasligi kerak va harorat 18-20 darajaga yetganda o'simliklar tez ko'karib chiqadi. Harorat 3 darajadan past va 35 darajadan yuqori bo'lganda tuganakdagi ko'rtaklarning o'sishi, rivojlanishi to'xtaydi, maysalar rivojlanishi sustlashadi. Tuganaklarning shakllanishi uchun tuproq harorati 18-20 darajada bo'lgani eng qulay hisoblanadi. Harorat 6 darajadan past va 23 darajadan yuqori bo'lganda tuproq harorati, tuganak hosil bo'lishi sekinlashadi. Harorat 2 darajadan pasaysa, 26-29 darajadan oshganda esa mutlaqo to'xtaydi. Kartoshka tuproq va havo
namligiga juda talabchan o'simlik, chunki tugunakning tarkibidagi namlik 70-85% ni tashkil etadi. Bu navbatdagi slaydda kartoshka tugunaklarining turli xil navlarini ko'rinishi ifodalangan. O'zbekistonda rayonlashtirilgan erta pishar kartoshka navlarining tavsifi bu yerda keltirilgan, ya'ni quyidagi navlar: Latona, Red Scarlet, Fresca, Zarafshon, Quvonch, Vinetta, Rosara navlari yetishtiriladi. Ular bir-biridan shakli, po'stining rangi, o'rtacha og'irligi va hosildorligi bilan farqlanadi. Bu keyingi slaydda, demak, rasmda ularni tugunaklari ifodalangan turli xil shaklda, rangdaligi namoyon ko'rinib turibdi. Kartoshka navlarining eng muhim xo'jalik belgilari quyidagilardan iborat. Bu tez pisharligi, tugunak ko'chatlarining joylashishi, tugunak shakli, tugunak mazasi, kraxmal miqdori, kartoshkaning oziq-ovqat sifati, kasallik va zararkunlarga chidamliligi, yaxshi saqlanuvchanligi, ikki hosilli ekin sifatida o'stirishga yaroqliligi va albatta hosildorligi eng muhim xo'jalik belgilari hisoblanadi. Asosan ekologik omillar: yuqori harorat, tuproq namligi yetishmasligi, noto'g'ri oziqlantirish hamda viruslar ta'sirida ayniydi. Ertaga kartoshka urug'i ekishga qanday tayyorlanadi? Urug'liklar birinchidan saralanadi. 30-40 gram, 40-50, 50-60, 60-70 va 70-80 gramli vazndagi tugunaklar alohida saralanadi. Vazni 80 gramdan oshgan tugunaklar kesiladi. Ekishdan oldin 20-25 kun mobaynida yorug' xonada 12-15 daraja haroratda undiriladi. Ertaki va kechki kartoshkani ekish muddatlari quyidagilardan iborat. Ertaki kartoshka fevral oxiri, mart boshlarida 6-8 cm chuqurlikka, kechki kartoshka esa iyun-iyul oylarida 10-12 cm chuqurlikka ekiladi. Kartoshkani butta aynish kasalliklari ko'rsatilgan, bu makrospiroz bilan zararlanishi, halqa chirish bilan zararlangan o'simliklar, demak, tugunaklari hamda o'simliklarning o'zi poyalari ko'rsatilgan. Kartoshka barglarini bo'rilashi, yo'l-yo'l mozaika, tugunak ustidagi rezaktoriya sklerasiyasi va u bilan zararlangan o'simtalar quyidagi slaydda namoyon etib sizga ko'rsatilmoqda. Tugunaklar hajmi va shaklining o'zgarishi bu turli xil kasalliklar hamda virusli kasalliklar tufayli ro'yobga keladi. Bu demak, shaklini buzilishi hamda tugunakni kesganimizda ulni g'ovakligi namoyon bo'ladi va albatta bu jihatlar bo'yicha tugunaklar sifati pasayib ketadi. Ertaki kartoshka, demak, asosan O'zbekistonda 70-90 cm kenglikda olingan egetlarda qatordagi o'simliklar oralig'i 20-25, 30 va 35 cm qilib olinadi. Bu albatta navni xususiyatlariga va erta pisharligiga bog'liq bo'ladi. Keyingi slaydimizda, demak, qator orasi kartoshkani ekish jarayoni ko'rsatilgan. Aholi tomorqalarida bemalol kartoshkani ekib yetishtirish qo'lda amalga oshiriladi. Katta maydonlarda fermer xo'jaliklar miqyosida kartoshkani ekish maxsus mashinalaridan foydalaniladi. Bu KS2 hamda xorijiy mashinalar mavjud. Bular kartoshkani ekish jarayonini to'liq mexanizatsiyalashtirilganligini ko'rsatadi. Kartoshka uchun yer tanlash va almashlab ekishdagi o'rni: demak, kartoshka uchun karam, bodring, poliz, ildizmevali ekinlar, no'xat va fasollar eng yaxshi o'tmishdosh o'simliklar hisoblanadi. Ertaki kartoshka odatda 20-25 kundan keyin ko'karib chiqadi va shu vaqt ichida biz albatta parvarishlash ishlarini boshlab yuborishimiz kerak. Bu qatqoqlikka kurashish ishlari hamda qator orasiga ishlov berish, yumshatish ishlari amalga oshiriladi. 1-martda ko'karib chiqqan birinchi kultivatsiya bilan kultivator oziqlantirgichlar vositasi 130-150 kg amoniy selitrasi yoki mochevina hamda 120-130 kg gektariga ammofos bilan oziqlantiriladi. Ikkinchi oziqlantirishda to'liq gullashguncha 230-250 kg amoniy selitrasi yoki mochevina solish tavsiya etiladi. Bunda qator orasida ishlashda, oziqlantirishda
demek maxsus kultivatorlar qo'llaniladi hamda ertaki kartoshka o'suvlarida 5-7 kechki kartoshka 7-9 marta sug'orilish ishlari amalga oshirilishi maqsadga muvofiqdir. Kartoshkani hosilini yig'ish qo'lda hamda mexanizmlar yordamida amalga oshiriladi. Turli xil kombaynlar bor hamda O'zbekiston sharoitida kartoshka ko'lagichlar qo'llaniladi. Bu asosan bizani O'zbekistonda qo'llaniladigan bu KDN2 hamda RKM1 MA kartoshka ko'lagich moslamalari qo'llaniladi. Bu oxirgi slaydimizda gullab turgan kartoshka dalasi ifodalangan. E'tiboringiz uchun rahmat.